bugun o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev raisligida sanoatni jadal rivojlantirish mahalliylashtirish darajasini oshirish va ko'lamini kengaytirish masalalariga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi mamlakatimizda faol investitsiya siyosati yuritilayotgani tashqi savdo va valyuta operatsiyalari erkinlashtirilgani natijasida sog'lom raqobat muhiti haqiqiy bozor iqtisodiyoti shakllanmoqda yig'ilishda o'zbekiston sanoatini zamon talablari asosida rivojlantirish mahsulotlar raqobatbardoshligini oshirish va turini kengaytirish masalalari muhokama qilindi eksportbop va import o'rnini bosadigan mahsulotlar ishlab chiqarish yuqori qo'shilgan qiymat yaratishga yo'naltirilgan sanoat siyosatini yuritishimiz zarur mavjud xomashyo va imkoniyatlardan samarali foydalangan holda mahalliylashtirish dasturini chuqurlashtirish va ko'lamni keskin kengaytirish ushbu sanoat siyosatining negizi bo'lishi kerak dedi davlatimiz rahbari kechagi usul bilan kechagi tizim bilan kechagi dunyoqarash bilan ishlayapmiz biz bozor iqtisodiyotiga o'tyapmizku bizning erkin va ochiq iqtisodiy siyosatimizni hamma to'g'ri tushunmayapti ochig'ini aytadigan bo'lsak berilgan imkoniyat va imtiyozlarni o'zining tor manfaati yo'lida ishlaayotgan amaldor va soxta tadbirkor soni kundan kunga ortib boryapti tashqi savdo valyutani erkinlashtirib berganimizdan ayrim shaxslar faqat import qilish maqsadida foydalanib mahalliy ishlab chiqaruvchilarning oyog'iga bolta urmoqda bu ketishda iqtisodiyotning barqarorligiga va sanoatning rivojiga jiddiy putur yetishni nahotki ko'pchilik rahbarlar haligacha tushunib yetmadi biz erkin davlat halol davlat pok davlat adolatli davlat raqobatbardosh davlat investitsion jozibador davlat deb dunyoga o'zimizni bildiryapmizku shuning uchun tarmoqlar va hududlarning barcha imkoniyatlarini to'liq ishga solib ichki va tashqi bozorlarda raqobatbardosh bo'lgan mahsulot ishlab chiqarishni mahalllashtirishga yo'naltirilgan o'zimizning sanoat siyosatimizni yuritishimiz shart deb hisoblayman ertaga biz odamlarimizni boqishimiz kerak oyliklarimizni ko'paytirishimiz kerak pensiya nafaqa qurilishlar qilishimiz kerak qani sanoat qani lokalizatsiya bu barometr ertangi kun o'zbekistonda prezidentimizning joriy yil yigirma to'rtinchi avgustdagi qarorida ishlab chiqarishni mahalliylashtirish va sanoat tarmoqlarida kooperatsiya aloqalarini jadallashtirishning yangi tizimini joriy etish belgilangan edi yig'ilishda ushbu tizimning samarali ishlashini yo'lga qo'yish bo'yicha topshiriqlar berildi mahalliylashtirishni kengaytirishga qaratilgan eng muhim yo'nalishlar ko'rsatib o'tildi tarmoqlar va yirik korxonalarda ishlab chiqarishni mahalliylashtirish hamda sanoat kooperatsiyasini kengaytirish masalasi muhokama qilinar ekan joriy yilning o'tgan davrida yangi loyihalar doirasida bor yo'g'i 1 milliard dollarlik mahalliylashtirilgan mahsulot ishlab chiqarilgani qoniqarsiz deb baholandi bu boradagi ishlar sus tashkil etilgan uz maxsus montaj qurilish aksiyadorlik kompaniyasi uz yog' moy sanoat uyushmasi o'zbekiston milliy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati kabi korxonalar faoliyati tanqid qilindi o'zbekiston respublikasi prezidentining joriy yil birinchi maydagi sanoat kooperatsiyasini yanada rivojlantirish va talab yuqori bo'lgan mahsulotlar ishlab chiqarishni kengaytirish chora tadbirlari to'g'risidagi qarorida belgilangan tayyor mahsulotlar butlovchi buyumlar xomashyo va materiallarni yangi turlarini o'zlashtirish bo'yicha olib borilayotgan ishlar tahlil qilindi vazirlar mahkamasi iqtisodiyot va sanoat vazirligiga sanoat kooperatsiyasini rivojlantirish bo'yicha amaliy choralar ko'rish elektron kooperatsiya portalini tezroq ishga tushirib sanoat mahsulotlari yetkazib berish shartnomalarini elektron tuzish ko'lamini kengaytirish vazifasi qo'yildi hududlarda ishlab chiqarishni mahalliylashtirishni keskin kengaytirish va chuqurlashtirish masalalari atroflicha muhokama etildi joriy yilda hududiy import o'sishi tarmoqlardagiga nisbatan ikki barobar yuqori bo'lishi kuzatilmoqda bu hududlarda ishlab chiqarishni keskin ko'paytirish uchun katta ehtiyoj borligini yaqqol ko'rsatadi masalan yaqinda soha vakillardan iborat ishchi guruhlar 4 ta shaharga borib angrenda 38 ta, navoiyda 13 ta, namanganda 29 ta va chirchiqda 18 ta yangi mahalliylashtirish loyihalarini shakllantirdi shu tartibda har bir hudud bo'yicha mahalliylashtirish dasturlarini ishlab chiqish zarurligi ta'kidlandi tayyor yer maydonlari binolar va infratuzilmaga ega bo'lgan kichik sanoat zonalari bu borada katta imkoniyat yaratadi lekin yurtimizdagi 156 ta ana shunday zonadagi loyihalarning atigi 13% uch foizi mahalliylashtirilgan mahsulot ishlab chiqarishga qaratilgan 80 ta shahar va tumanda bironta ham mazkur turdagi hudud tashkil qilinmagan mutasaddilarga barcha kichik sanoat zonalarida import o'rnini bosuvchi mahsulot ishlab chiqarish loyihalarini ko'paytirish o'sha 80 ta shahar va tumanda shunday zonalar tashkil etish bo'yicha ko'rsatmalar berildi import qilinayotgan texnologik uskunalardan samarali foydalanish zarurligi ta'kidlandi chunki joylarda chetdan valyutaga olib kelingan texnologiyalar ishlatilmay turgan ko'plab holatlar aniqlangan bunga yer ajratish qurilishga ruxsat berish kommunikatsiya tarmoqlariga ulanish kabi masalalar to'siq bo'lgan davlatimiz rahbari uskunalar xarid qilgan tadbirkorlar muammolarini tezda hal etish rejalashtirilgan korxonalarning ishlab ketishiga ko'maklashish bo'yicha qat'iy topshiriqlar berdi biznes ombudsmanga import qilingan texnologik jihozlarni ishga tushirishgacha bo'lgan barcha jarayonni tuman shahar viloyat va respublika darajasida muvofiqlashtirish tavsiya etildi ishlab chiqarishni mahalliylashtirishda yetakchi bo'lgan yirik loyihalarni o'z muddatida amalga oshirish masalasiga alohida e'tibor qaratildi jumladan navoiy azot negizida 100 ming tonna polivinil xlorid toshkent metallurgiya zavodida 500 ming tonna metal prokati sho'rtan gaz kimyo majmuasida 744 ming tonna dizel yoqilg'isi toshkent mexanika zavodida maishiy texnika ishlab chiqarish klasteri kvars sirdaryo glaz va zarafshon oyna korxonalarida oyna ishlab chiqarish loyihalari yiliga 2,5 yarim milliard dollar miqdorida mahalliylashgan mahsulot ishlab chiqarish imkonini beradi bundan tashqari ularning atrofida boshqa kichik ishlab chiqarishlar ham rivojlanadi va yangi ish o'rinlari yaratiladi bosh vazir va hisob palatasi rahbariga ushbu yirik loyihalarni o'z vaqtida ishga tushirishni ta'minlash bo'yicha ko'rsatmalar berildi mahalliylashtirishni qo'llab quvvatlash masalasi ko'rib chiqilar ekan bunday loyihalarni amalga oshirishda vazirlar mahkamasi huzuridagi tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirishni qo'llab quvvatlash davlat jamg'armasi tomonidan kafillik berish va kredit foiz stavkasini qisman qoplash tizimidan samarali foydalanish kerakligi ta'kidlandi shuningdek bojxona to'lovlarini 120 kungacha uzaytirib to'lash ishlab chiqarishni mahalliylashtirgan korxonalarning tayyor mahsulotlarini sertifikatlash va standartlashtirish masalalarida ko'maklashish mumkinligi qayd etildi davlat xaridlarida mahalliy korxonalar ishtirokini kengaytirish va rag'batlantirish tashqi savdoni tarif usuli bilan boshqarish samaradorligini oshirish bo'yicha ham ustuvor vazifalar belgilandi video selektorda muhokama qilingan masalalar yuzasidan tarmoqlar va hududlar rahbarlarining hisobotlari eshitildi